Audio Jungle. Audio Jungle. Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, hurmatli gruppa. Hozir ishdaydim. Ozgina vaqt bo'lib internetga kirib qoldim-da. Transfer ko'zim tushdi. Qanaqadir bitta jurnalist, bitta ayolni kechqurun uyiga bostirib kiryapti-da, qo'lidan mikrofoni. Eris qatta, bolalaringiz ani ayol yig'layapti, o'tdi, bolalarim bor chiqsin deb. A u yalang'och ayolni bemalol efirga olib, yonida baqirib ko'zini mosh qilib ochib, yonida yana kamerasi bilan birga intervyu olyapti. Qaysi aql bilan, qaysi farosat bilan? Mana shuga tushib qoldim, hurmatli jurnalistlar. Endi hammasini ham ayta olmayman, ba'zi bir chaqaga qimmat jurnalistlar. Qaysi kalla bilan ayol kishi, xo'p, mayli gunohi qildi. Uni qabriga siz, men yoki boshqamiz tushmaymiz. Hammamiz go'rimizga o'zimiz tushamiz. Alloh oldida eng oliy hakam Allohim oldida har birimiz qilgan amalimiz uchun o'zimiz javobini beramiz. Xo'p, gunoh ish qildi. Ommaga olib chiqib uni yalang'ochchi oldida baqrayib qarab turib, o'zing gunohga botmayapsanmi? Ahmoq jurnalist. Yana uni olib chiqib televiziyaga, yana uni olib chiqib ijtimoiy tarmoqqa tarqatib ochiq ichib tanasiga rosa xafa bo'ldim, rosa jahlim chiqdi. Xafa ham bo'ldim. Go'xida menga aytishadi, O'zbekistonni sharmanda qilasiz, har xil narsa gapirib chiqasiz, hamma yoqqa sharmanda qilasiz. Kechirasizlar, sharmanda qilayotgan men emasman. Men haqiqatni so'rab chiqayotgandirman, lekin sharmanda qilayotgan oliy ma'lumotli o'qigan jurnalistlar sharmanda qilyapti butun dunyoga. Qaysi aql bilan o'sha ayolni olib chiqdi? Nimaga men tushunmayman bitta narsaga, o'sha ko'rsatuv ekan qanaqadir. Ochiqman, televizorim yo'g'iga, men televizor ko'ra olmayman, mana shu ijtimoiy tarmoqda Facebookga kiraman, o'sha Facebookda ko'rgan narsamni qanaqadir uni qilamanda. Qaysi ahmoq kalla bilan ayol kishini oldiga bostirib kirib boribsan, fohishalik qilyapti ekan. O'zini uyida ekan. Birinchidan fuqaroni uyiga bostirib kirishga senga kim vakolat berdi? Jurnalist, fuqaro. O'zini xonadonida ekan, bironta ana tungi klub yo biron joyda emas ekan. Uy, xo'p, uyiga shu jazmanini olib kiribdi. Gunoh. Alloh xolti o'zi javob beradi. Senga kim vakolat berdi? Senga kim huquq berdi? Ayolni yalang'och holida videoga olib, yana kamiga mikrofonini burniga tiqib intervyu olyapti. Befarosat, befarosat jurnalist, ahmoq erkak. Hech bo'lmasa ustiga kiyimini kiydirib olib, kiyim basharasini bijir-bijir qilib chiqarmaysanlarmi? Befarosatlar, butun dunyo dugur bolani ko'zi tushadi unga. Hali ko'zi ochilmagan yosh go'dak qizlarni ko'zi tushadi unga. Nimani o'rgatyapsizlar sizlar yoshlarga? Umuman, mana shu O'zbekiston telekompaniyasi deydimi, nima televideniyasida ana sevimlida bir ko'zim tushyapti. Televizorim yo, ijtimoiy tarmoqda ko'rib qolaman. Kelin kuyovmi, biriga biri sovchi bo'lib qatdan chiqyapti bunaqa ahmoqona ko'rsatuvlar. Bu tarbiyani umuman buzyapti. Yoshlarimizni tarbiyasiga umuman salbiy bizni o'zbek milliyligimizga zid ravishdagi ko'rsatuvlar. Nimaga bu biznes deb bo'lar bo'lmasa olib chiqib butun ommaga chiqarib O'zbekistonni sharmanda qilyotgan sizlar emasmi? O'zbek milliyligimiz qatta qoldi. So'loqmondek erkaklar chiqib xotin qidiradi. Bir oyog'i to'rda, bir oyog'i go'rda bo'lgan ular chiqib er qidiradi. Qaysi ahmoqona ish bular? Qaysi kalla bilan qilyapsizlar bunaqa ishlarni? Kechqurun borib fohishani ushla, anuni ushla, qurbinglar yetsa boringlar, milliard milliard davlat pulini yeyotgan talon-toroj qilayotgan poraxo'rni ushlanglar, duxinglar yetsa, hurmatli jurnalistlar. Hammasi ham deyolmayman, ba'zi bir ayniqsa o'sha videoni o'sha kameraga olib shu intervyu olgan befarosat jurnalist ustidan to'g'risi qonuniy chora ko'rilishini talab qilaman. Mayli u ayol gunoh qildi, eri Rossiyada ekan, bir erkakni uyiga olib kiribdi, gunoh qildi, u gunoh. Uni kechirib bo'lmas gunoh, zinoni kechirib bo'lmaydi deydi islomda ham. U gunoh qildi, mayli. Gunoh uchun o'zi javobini beradi. Qonun oldida ham balki javob berar, lekin bunaqa ommaga olib chiqib bu ayolni qaysi befarosatlik bilan buni olib chiqyapsizlar ommaga? Qaysi ahmoq kalla bilan bu yo'l bilan nima yoshlarni nimagadir o'rgatyapsizlarmi? Yo'ldan qaytaraman deyapsizlarmi? Hayotda qaytara olmaysizlar bunaqa yoshlarni. Naborot o'rgatyapsizlar. Mana mana shunaqa qilsam mana bunaqa bo'lar ekan deb o'rgatyapsizlar. Iltimos qilardim.
Nima deydi endi? U men aytaman, televizor ko'rmayman, televizorim yo'q, uncha qiziqmayman. O'zbekiston teleradio kompaniyasi direktori bo'ladilarmi? Kim bo'ladilar? Iltimos qilardim, telekanallarni sal saralanglar. Sevimlidagi o'shani kelin kuyovimiz zo'r TV'dami? Qayta shu sovchi bir-biriga sovchi bo'lib, er qidirib, xotin qidiradigan bemaza ko'rsatuv. Ahmoqona ko'rsatuvlar. O'shanaqa ko'rsatuvlar iltimos qilardim, yo'q qilishinglarni. Bu bizning milliyligimizga, bizning millatimizga putur yetyapti bu narsa bilan. Yana qaytarib aytaman, putur yetyapti. Umuman mantiqqa to'g'ri kelmaydigan ko'rsatuvlar. Nima u 25 tungi 25-chi soatmi, nima degan soat ekanmi, ko'rsatuv ekanda shu ko'rsatuv. U ayolni birinchi mayli vaqt ber, ustiga kiyimini kiyib olsin-da, o'tirg'izib, keyin savol javob qil, keyin intervyu ol. Qip yalang'och turgan ayolligi borib, mikrofonni burniga og'ziga tiqib oladigan qilib mikrofonni gapiryapti. Uyalmaysanmi, anu qilmaysanmi? Sen uyalmadingmi jurnalist o'sha yalang'och ayolga ko'zingni loq qilib qarab turishga? Sen şunaqa dünyavi ilmi ilim olgan ekansan, İslomdan ilim olgan ekansan, Alloh tanirkansan, İslomni bilarkansan, sen uyalmadingmi ko'zing lo'q qilib o'sha behayo, mayli behayolik qilibdi, zino qilibdi. O'shanga lo'q qilib ko'zing tikib turishga. Kamiga mani kamerachisi ham tikilib olgan. Ey o'rgildim. İltimos qilardim. O'zbekiston teleradio kompaniyasi mana shunaqa ahmoqona, ahmoqona narsalarni olib chiqish shart emas. Bizani millatimizni, bizani milliyligimizga umuman to'g'ri kelmaydigan narsalar. Sizlar ko'zingizni ochib programma qilinglar, ko'rsatuv qilinglar, azgina, azgina o'rnomiz uyatda sal nablyudat qilinglar. Har holda o'zbekmiz, har holda millatimiz, milliyligimiz bor. Bizani o'zbek millatini o'rnomisi, ibo hayosi bilan o'zbekni ayolini hurmat qiladi hamma, butun dunyo. O'zbekni ayolini ibosi hayosi uchun hurmat qiladi. Nima bo'lyapti bu turyalong'och olib chiqib olib? Opchiqi yana va asabim buzilib ketdi hozir ko'ribchi qani kamerachi bezrayib ko'zini chaqchaytirib olyapti. Ani jurnalist og'ziga mikrofon tiqadi. Uy bechara chirillab yotibdi. Bollarim bor chiqsin etdan deb. Sharmanda bolla nima bo'ldi u oilani bollari? Bolla qaqa tarbiya olyapti. İltimos qilardim. O'zbekiston teleradio kompaniyasi direktor deyiladimi, boshlig'i deyiladimi? Tushunmayman. İltimos qilardi, ko'rsatuvlarni azgina saragini sarakka, pichagini pichakka ajratadigan vaqt keldi. Har xil anu kelin kuyov bir baloni sovchi ko'rsatuvlarni ham umuman iloji bo'lsa olib tashlanglar. Umuman bachkana, umuman bachkana ko'rsatuv. Menimcha ko'p xalq, O'zbekiston xalqi meni fikrimga qo'shiladi degan umiddaman. Qo'shiladi. Nimaga o'qidim kommentariyalarni ham? Umuman sharmandagarchilik. O'zbek millatiga, o'zbekligimizga sharmandagarchilik bunaqa ahmoqona ko'rsatuvlar, bunaqa ahmoqona reportajlar. Uyat, uyat, yalang'och ayolni kirib olib videoga olish, o'sha beti bor, or nomusi bor yigit bo'lganda o'sha jurnalist. Hech bo'lmasa ustiga bitta lattani, ana kelinlar qo'zg'olonda aytadi, ana uni ustiga bitta lattani tashadim. Hech bo'lmasa o'sha lattani tashagan bo'lardi. Uyatsiz, or nomusi yo'qlar. Yana uyalmasa shuni tanu qilishyaptida obro'lani bu jurnalist obro' bilan olib chiqdi. Men jinoyatni ushladim. Jinoyatni ushlamadingiz, butun O'zbekiston sharmanda qildingiz. Butun o'zbek ayolini shaniga dog' tushirib, tupurib tashladingiz shu qilgan ishingiz bilan. Ey o'rgildim, Karam Sho'rveladan.